assalomu alaykum demak davom etamiz bugun sizlar bilan uchinchi video darsligimiz merfi uh, kitobimizning beshinchi unitiga kelganmiz umid qilaman birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi yunitlarni tushunib uyga vazifalarni qilib tekshirib olyapsiz demak beshinchi unit present simple o'sha mashhur eng mashhur the, the most famous topic the, the most famous topic today okay uh, present simple haqida gaplashamiz present simple har doim har kuni uh, odat bo'lgan ish harakatlarga nisbatan ishlatiladi deb ko'p gapirganmiz rasmga e'tibor beramiz they have a lot of books ularni judayam ko'p kitoblari bor they read a lot ular ko'p o'qishadi to'g'rimi shunday deb de rasmni tagiga yozib qo'yibdi endi bu buyoqda bittasi muzqaymoq yeyapti he is eating an ice cream he likes ice cream bu yerda they read a lot so'zi gapi bilan he likes ice cream gaplari present simplega yaqqol misol bo'ladi demak present uh, simpleda de, asosan o'sha biror bir ish harakatni qilishimizni tasvirlaymiz qanday ish harakatlarni bizga odat bo'lgan har kuni qiladigan ish harakatlarni tasvirlaymiz uh, i teach well, bo'ldi mana shu present simplega be yo'q gapda harakat bormi harakat bormi o'sha jismoniy aqliy hissiy harakat bormi har kuni qiladigan tubi ishlatmaysiz they read i like he likeslar ular present simplega misol bo'ladi deb kitob yozib qo'yibdi mana bu kichkinagina burchak qorani yonida they read i like he likes bu present simplega misol demak endi mana bu yerda iga wega youga ze ga do read like work play watch ishlatiladi qanday fe'l qanday bo'lsa o'sha birinchi shaklida shunday ko'rinishida ishlatiladi faqatgina he she itga s qo'shimchasini qo'shasiz he she it does reads likes works plays watches to'g'rimi agar mabodo kimdir uh, merpfi kitobi manzur kelmayotgan bo'lsa tushunmayotgan bo'lsa bundan oldingi raunda kitoblarimizni ko'rib present simple mavsuni tushunib olib keyin ko'rsin balki shunda tushunar mabodo agar sizga ya'ni bu kitob choqmayotgan bo'lsa ba'zilarga yoqayotgan bo'lsa unda nur ustoga a'lo nur demak endi qaytaraman iga wega yuga zega fe'lni qanday bo'lsa shunday ko'rinishi do read like work play watch faqat he she itgagina dos reds likes works plays, watches kabi s qo'shimchasini qo'shasiz uh, remember deb yozib qo'yibdi mana bu yerda he she itga s qo'shgin deyapti hozir aytgan gapim masalan he likes my sister plays it rains to'g'rimi -ra nega my sister plays chunki my sister meni singlim shiga teng bo'lganligi uchun i live in london mana bu gapga e'tibor bering i live in london men londonda yashayman but my brother lives in scotland men londonda yashayman meni akam shotlandiyada yashaydi have bilan hes haqida gaplashamiz <coughs> demak iga youga ya'ni birinchi shaxs birlik birinchi shaxs ko'plik we ikkinchi shaxs birlik yu ikkinchi shaxs ko'plik yu u ham sen va senlar uchun ular zega ham biz havedan foydalanamiz ya'ni iy we you zay, uh, larga biz havedan foydalanamiz hi shi it uchun hezdan foydalanamiz to'g'rimi <coughs> o'shani tushuntirmoqchi bo'lyapti have hes i have he shiitga hes deb yozib qo'ygan endi yana o'sha appendik o'sha aytgan kitobni orqa tomonida appendiks deb yozib qo'ygan joyi bor bunda harflash ya'ni spellingni o'rgatgan ha ya'ni o'sha s qo'shimchasi qanday qo'shiladi bu juda oson ko'plik qo'shimchasiga o'xshab qo'shilaveradi masalan pas ikkita s bilan tugatdim pass bo'ladi duga das bo'lishi stadida y tushib qolib i s qo'shilishi watch watches go goes carry carries finish finishes shaklida nima deyayotganimizni nima deyayotganimni tushundingiz degan umiddaman bu o'sha hishi itlarga qo'shiladigan feldagi s qanday qo'shilish qoidasi xolos bu juda oson bu o'sha ko'plik qo'shimchasi qanday qo'shilardi es qo'shimchasi xuddi shunga o'xshab qo'shilib ketaveradi buni hozir kavlasak bunda o'tirsak qolib ketaveramiz undan ko'ra <coughs> davom etaylik tagida yozib qo'yibdi we use present simple for things that are true in general or for things that happen some, sometimes or all the time biz ishlatamiz işte present simpleni qaysiki umumiy haqiqatlar uchun haqiqat bo'lgandan keyin quyosh sharqdan chiqadi misol uchun g'arbga botadi yoki suv yuz gradusda muzlaydi qaynaydi suv minus masalan minus darajada muzlaydi kabi gaplar boru bu haqiqat doim shunday bo'lgan doim present simple shuni aytyapti yoki ba'zan yoki doim yoki onda sonda yoki har kuni sodir bo'lib turadigan ish harakatlarga ayni paytda emas present continus bilan chalkashtirib yubormang i like big cities ilkebct gapida yozib qo'ydi men katta shaharlarni yaxshi ko'raman bu men shunaqaman men shundayman yaxshi emas yaxshi ko'raman the shops open at at o'clock and close to' do'konlar soat to'qqizda ochiladi va soat besh yarimda yopiladi har kuni shunaqa he works very hard u qattiq ishlaydi he starts at at and finishes at 8 in the evening u soat yetti yarim beshni boshlab sakkizda tugatadi the earth goes around the sun yer quyosh atrofida aylanadi qani inkor qilib ko'ringchi we do a lot of different things in our free biz bo'sh vaqtimizda ko'p ishlarni qilamiz bu odat bo'lishi mumkin she is very clever she speaks four languages forlauae judayam aqlli to'rtta tilda gaplashadi it costs a lot of money uh, to stay at luxury hotels luks mehmonxonalarda turish juda qimmat ko'p pul turadi bu yerdagi o'sha like open close work start gos do speaks costs kabi fe'llar present simplega yaqqol misol <coughs> va oxirgi joyida aytib qo'yibdi signal so'zlarini ishlatsang nur ustiga yalon nur bo'ladi always never often sometimes usually he always gets up at seven o'clock i usually go to work by car but i sometimes walk uh, jack eats iwal uh, little he never has breakfast in the morning the weather here is not very good it often rains signal so'zlari always doim of never hech qachon often tez sometimes ba'zan usually odatda o'sha asosiy fe'ldan oldin qo'yasiz i play often emas i often play futbol he runs always emas he always runs tushundingiz asosiy fe'ldan oldinga qo'yasiz present simple haqida ko'p gapirishni xohlamadim chunki present simple haqida mendan boshqa ingliz tili o'qituvchilari ham juda ko'p gapirishgan tushunmasangiz o'sha ustozlarni videosini ko'rib olishingiz mumkin meni o'zimni present simpleni tushuntirgan videolarim juda yam ko'p o'shalarni ko'rishingiz mumkin ну no, bu merfi kitobimiz odatda juda yam haligi qisqa muddat uchun mo'ljallangan kitob bo'lgani uchun ko'p to'xtalib o'tirmadim demak keyingisiga davom etamiz endi yani, keyingi mavzu oltinchi minut xuddi shu narsani inkor holati i don't deb boshlangan don't просто fe'llardan oldin don't qo'shing bo'ldi masalan boyagi i teachmidi everyday i don't teach everyday he she itga doesn't bo'ladida boyagi qo'shilgan s olib tashlanadi masalan qarang he runsmidi ha he runs edi to'g'rimi endi inkorda he doesn't run bo'ldi she doesn't run e bo'ldi masala hal don't doesn't bilan inkor qilamiz don't i ga we ga you ga z ga doesn't he itga faqat fe'ldagi sni olib tashlaysiz do not aslida yoziladi buni don't deb qisqartirsangiz ham bo'ladi have a cigarette deyapti bitta sigaret tavsiya qilyapti no thanks i don't smoke yo'q rahmat men chakmayman i'm rich men boyman i don't work men ishlamayman uh, deb uh, rasmda yozib qo'yibdi she ya'ni uchinchi shaxsga beryapti she doesn't smoke u chakmaydi he doesn't work u ishlamaydi mana jadvalda bergan hozir tushuntirgan narsam qolganlari bolalar misollar endi buni o'zigiz o'qib olsangiz ham bo'ladi oltinchi unitni o'ziz qilib olsangiz ham bo'lar ekan buni bu haqida ko'p vaqt ham ketqazmaylikchi qani bir o'ziz ham bir qilib ko'ring